Burchagi 90 gradus va radiusi katta yerga teng bo'lgan AOB sektorga, AO va BO kesmalarga hamda AB yoyga urinuvchi aylanaga kesilgan aylana radiusini toping. Ya'ni kichkina radius deb belgilasak, shuni so'rayapti bizdan. Buni ishlashdan oldin quyidagi isbotni ko'ramiz. Ya'ni ikkita aylana o'zaro ichki ravishda uringan hamda ikkita aylanaga umumiy urinma o'tkazilgan. Endi shu yerda ikkita aylanani urish nuqtasi va shu aylanalarga o'tkazilgan umumiy urinmani urish nuqtasini P bilan belgilaymiz. Dastlab kichik aylana markazidan shu P nuqtaga perpendikulyar tushiramiz. Ya'ni bu P nuqta urish nuqtasi bo'yicha perpendikulyar bo'ladi va aylana radiusiga teng. So'ng katta aylana markazidan O1 bu katta aylana markazidan ham xuddi shu P nuqtaga radius tushiramiz. Bu ham urish nuqtasi bo'lgani uchun, ya'ni L to'g'ri katta aylanaga o'tkazilgan urinmani urish nuqtasi bo'lgani uchun ham bu ham perpendikulyar bo'ladi. Natijada biroz yaqinlashtirsak, bular orasidagi burchakni phi bilan belgilaydigan bo'lsak, hop, jami burchak yoyiq burchak bo'lgani uchun yoyiq burchagimiz 180 gradusga teng. Phi plus 90, bu yergacha bo'lgan qismi 90 plus yana 90 yoyiq burchagimiz phi ga teng, ya'ni 180 gradusga teng. Natijada bu ikkitasi bilan yechib kelsa, phiimiz 0 ga teng. Hop, phi 0 degani O va O hamda O1 nuqtalar bir to'g'ri chiziqda joylashadi. Ya'ni xulosa aylana ichki ravishda urinsa, ularni urish nuqtasi hamda ikkita aylana markazi ham bitta to'g'ri chiziqda joylashadi. Biz yuqorida 6-misolda aylana tashqi ravishda uringan holatini ko'rdik. Endi 16-misolimizda ichki ravishda urinsa ham aylana markazlari va hamda urish nuqtasi bitta to'g'ri chiziqda joylashini ko'rdik. Hop, endi bu aylana urish nuqtasini P bilan belgilaymiz. O nuqta bilan P nuqtani tutashtiradigan bo'lsak, bu OP kesmaga kichik aylana O1 markaz ham tegishli bo'ladi. Yuqorida buni isbotini ko'rdik. Endi kichik aylanani AO radiusga urish nuqtasiga radius tushiradigan bo'lsak, urish nuqtasiga tushgani uchun bu ham perpendikulyar bo'ladi. Natijada bu kichkina radiusga teng. Hop. Endi bizda kichik O1 markazli kichik aylana burchak AOB burchakka ichki chizilgani uchun shu aylananing markazi shu burchak bisektrissasida joylashadi. Ya'ni OP kesmamiz burchak AOBni bisektrissasi bo'ladi. Chunki aylana ichki chizilgani uchun. Bisektrissa bo'lsa bu burchagimiz 45 gradusga teng, bunisi ham 45 gradusga teng. Bu burchagimiz 90 gradus bo'lgani uchun bunisi ham 45 gradusga teng. Natijada uch burchagimiz teng yonli bo'lib, radius 90 gradus bo'lgani uchun Pifagor teoremasiga ko'ra bu masofamiz 102 ta aylana radiusiga teng. O'zi bu yergacha bo'lgan masofa aylana radiusiga teng edi. Demak, OP kesmamiz 102 ta radius plus radius bu ikkinchi tomondan O markazli katta aylana radiusiga teng. Katta radiusiga teng. Bu yerdan radius qanchasini chiqarsak, 102 plus bo'limiz aylana radiusiga teng. Radius topadigan bo'lsak, radius taqsim 102 plus 1. Ratsionalni chiqaradigan bo'lsak, 102 minus 1 ko'paygan aylana radiusiga teng. Javob ichki chizilgan aylana radiusi 102 minus 1 ko'paygan radiusga teng.